Aleyküm, assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan Timmi, bugun sizlar bilan xo'sh, kalmar o'yinini o'ynaymiz. Do'stlar. Hozir o'yinni boshlab yubordik do'stlar. Minecraftga kalmar. Minecraft o'yinida kalmar o'yini. Baqa, faqat bir kishi g'olib bo'ladi. Ana do'stlar. Nega o'lmaymiz deb ayta olmayman. Qani bo'lmasa ketdik. Mana unday dushmanlarni o'ldirishimiz kerak. Bo'lmasa ana ular bizni otib tashlashadi. Ma. A bo'ldi. O'sh Manaqa nechta odam qolganligini ko'rishingiz mumkin. Hozircha 9 ta odam. 8 ta, 7 ta, 6, 5, 4, 3, 2. Yana bir oxirgi odamimiz mana do'stlar. 1. Bo'ldi, yetdik do'stlar. Ko'rib turganingizda ajoyib o'yin. Sizlarga bu o'yin nomini aytib o'tamiz. Oxirrog'ida mana bunday o'yinlar ham bor ichida. Va granatani ursangiz portlab ketadi. Mana undan 20 ta to'plashimiz kerak. Mana qizni boshiga 20 ta urishimiz kerak. Tana-tanaga umman ketilmasin. Çiksəniz əgər patlat gedədi. Qarağsız patlasız. 7 də qaldı biz əgər dostlar, 7 də. 3 də ona. Boldu dostlar, 7 də. Oş. Əndi bunun içi də azı. Kimlərimiz var, mənə dostlar. Püllik bülə. Qancha ko'p o'ynasangiz, shuncha pul yig'ilaveradi mana. Har xil kiyimlar bor, zombilik, Thanos, keyin Batman, lava, keyin o'rgimchak bilan ana ertinatli oxirgisi zombi ekan. Enderman ham bor. Qizlar ham bor. Biz hozir mana o'yinchiga o'ynaymiz, bo'lmasa qani ketdik. Bunda Mana do'stlar. Oson. Lekin bir ikkalarga qiyinlik qiladi. Mana bunday o'yinimiz, bunday bosqich ham bor. Mana ular tarilib kiradi. Hozir ko'rdik. Va tushib ketdik do'stlar. Keyin o'zimiz tushib ketishimiz ham mumkin. Qarang, hozir sizlarga ko'rsataylik. Mana do'stlar, chiqdi mana u. Buni oldiga chiqish umuman mumkin emas mana. Bo'lsa tushib ketasiz. Bu tarvoradi. Mana. Vaqtgacha chidab berishimiz kerak. Mana ichkari kirib ketadi. Ichkari kirib ketish odatlari ham bor. Tushib ketmaslikka harakat qilamiz do'stlar, lekin yomon qiyin o'yin. Ba'zilarga oson bo'lish ham mumkin, lekin shatlari yomon boshqachada do'stlar. Anglab bo'lmaydimi qandaydir. 18 minut ichida bilamiz. Ikki vaqt do'stlar. Albatta bu o'yinga o'lib qolmay o'yna olamiz deyolmayman. Chunki bu qiyin o'yin do'stlar. Ba'zilarga oson bo'lishi mumkin, lekin menga sal qiyinlik qilyapti. O'zim mana hozirgina yuklab oldim do'stlar. Bunday alovlar bo'lsa do'stlar, agar chirning boshqachalari Minecraftsizligini o'ynamoqchi bo'lsangiz, kalmar o'yini deb yozsangiz chiqib keladi. Albatta uni Play Marketdan topamiz. Negadir bu bosqichdan o'ta olmayman do'stlar. Ikkisi qoldi ikki do'stlar. 23 minut ichida bo'lishimiz kerak. 20 minut.
qolim do'stlar. 10 minut chida beraylik. 6 minut, 5, 4, 3, 2, 1 bo'ldi, yetdik do'stlar. Oha, endi mana do'stlar. Kuku qani bo'lmasa ketdi. Anaqa svetofor farqiga o'xshagan narsalar bular. Qizil yonsa otib tashlanadi. Lavaga tegsa ham, tinatiga tegsa ham o'ladi. Osh. Green light. Bo'ldi. Sal qimlab ketsak ham otib yuboradi bular kazayonlar. Red light. Green light. Yetvoramaymiz. Red light. Yana bitta bop. Green light. U sol qoldi do'stlar. Salgina qiblab ketdim da. Endi mana bunday shirinlarni o'rniga bloklardan boshlaymiz. Meni o'tib ketishlar, mana ishtiyonim ketirganlar. Bugun bu oson bo'ladi. Keyin ko'p mana uni arqon tortish ham bor do'stlar. Tez-tez bosasiz ekranni to'xtatdi. Yutamiz birinchi boshqa qolaydi bular do'stlar. Bo'ldi, yutdim menga ham. Bu koptokni mana yashil nuqtaga tushirishimiz kerak. Vaqt beriladi, agar 10 ta tushirolmasak shu vaqt ichiga bizni otib tashlaydi. Oh. 5 ta Yo'q, hayajonli do'stlar. Bu adashtiradigan o'yin do'stlar. Bitta tushish kerak do'stlar. Do'stlar, mana endi eng qiyini. Endi mana o'ynashim kerak do'stlar. Mana do'stlar. Adashib qoldim. Bo'ldi, do'stlar. Bu bosqichdan ham o'tdik. Videomiz tuzilibdi. Keyingi bosqich yana bo'ladi. Endi qani ko'raylik qani. Yana bitta bosqich bor ekan do'stlar. Bu oxirgi bosqich ekan do'stlar. Mayli. Videomiz ham cho'zilib ketibdi. Mayli do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Video hozir do'stlar. Kalmar o'yinini ismini aytib ketamiz. Xo'sh, 256 Survival Challenge.
Shu ilova. To'ro kalmar desangiz ham bo'ladi. O'ynasangiz shu narsa chiqib keladi. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling sizlar. Yana keyingi videolarga ko'rishguncha bu video ko'proq tarqalishi uchun like'larni bosib tashlang do'stlar. Hayır, sağ bulun, selamat bulun. Hayır.